Men nechun sevaman O'zbekistonni. Tuprog'ing aylab ko'zga to'tiyo, nechun vatan deya yer u osmonni. Muqaddas ataymiz, ataymiz tanho. Zomin Jizzax viloyatining so'lim go'shalaridan biri. Ming yillik tarixga ega bo'lgan ko'hna va so'lim diyor. Necha-necha yurt ravnaqiga hissa qo'shgan, ulug'larga beshik bo'lgan diyor. Allohga behisob shukronalar bo'lsinki, yurtimiz tinch, osoyishta, emin erkin xalqimiz bayram, to'y tomoshalarni, ko'p karalarni o'tkazib kelmoqda. Chunki bu go'zal yurtga, yangi O'zbekistonga to'y tomosha, quvonchli kunlar, ko'p karalar yarashadi. Bu diyorni Oqtosh maydoni, O'rta Osiyo otbozu polvonlarning, chavondozlarning sevimli maskanidir. Bu maydonda kattadan katta ko'p karalar bo'lib o'tgan. Ana shundayin ko'p karadan biri. 2021-yilning 27-fevrali kuni ko'pkari olamining hurmatli o'zining jarangdor ovozi bilan chavondozlarga zavq-shavq ulashgan taniqli ko'pkari boshlovchisi Abdug'ani aka Baratovning katta ko'pkarisi belgilandi. Ko'pkarimiz sababchisi to'ng'ich o'g'il To'rabek Mirzo farzandi Firdavsjonning sunnat to'yidir. Soat 11:00 dan 12:00 ga qadar yosh polvonlar uchun jilovsiz ko'pkari boshlanadi. Soat 12:00 da olomon katta ko'pkarimiz boshlanadi. Qo'shni qardosh respublika va yurtimizdagi otbozu polvonlarimizni va barcha mehmonlarimizni ushbu ko'pkariga lutfan taklif etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli ko'kpar suyur qavm, atbegi shabonozlar. 2021 yılının 27 Ağpan günü Özbekistan'ın Jizzax oblısı Zamın Aqtas alanında ataqtı belgili kokpar toybaşı Abdug'ani Baratov ağamızdın ülken kokpar toyuna barşağınızda şakıramız. Assalamu aleyküm, tamaşa binani girami, asbazani mühterem, pahlavan pahlavan khayi miyani Asiya. همه شمانا سال 2021 کم سنه 27 فوریه با ایپادرام زیبا منظره زامن جزاق آختاش تکلیف میکنیم گلاون سپانزر سایبکار برنده بسکشی جمهوری ازبکستان عبدالغنی اکه براتب عبدالغنی اکه براتب مرحمت کنیتان اسبازان محترم پهلوان های میانی آسیا. السلام علیکم ارمات تو صاحب کرلر جمع چواندستر سیزدر دی 2021 جلدن 27 فبرال کنی اوزبکستان رسپوبلیکاسنون جزاق اوبلاستانن زمن ایلنلا اکتاش ات میدانگا اوزبکستان رسپوبلیکاسنون ککبر اوین اوشتروچسی аттын қашқасын бай танымал Абдуғаны әке Баратов чоң аламан ұлаға барыңыздарды чақырады. Заман айылына келіп Абдуғаны әкенің сұйлы қонағы болып кетіңіздер.